Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, hisori, qo'ziqo'chqor ishqibozlari. Jonivorlar qarang, jilolanadi-yu. Hammasi kashdan ekanda, 99% kashdan. 1% endi sal qoralaridan bor ekanda. Hurmatli obunachilar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Murodjon do'stimizni qo'rasiga kelganmiz. Bu yerda sotiladigan nechta partiya? 3 partiya. Ha shunday. Sifatlisidan olaman deganlar 3 partiya qo'ziqo'chqorlar kelgan hammasini videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, hammasini ko'rsatib boramiz. Sarig'idan ham bor ekan so'raganlarga, ishqibozlariga. Sog'liqlaridan ham bormi? Sog'liqdan ham bor. Sog'lig'i bor. Bonusiga sog'liqlaridan ham bor ekan. Ukamiz har safar Abdumalik ukamiz bizga tanishtirib boradi. Abdumalik, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamang. Yangi partiya olib keldingiz. Ha, to'g'ri. Bularni endi yo'lida qilib, har doimgidek videoni oxirida bonuslari bor. Har doimgidek bonusini ko'rishni taklif qilamiz. Biz ham narxlarni bilmaymiz. Hozir sizlar qatori billa so'rab surishtiramiz. Bo'lmasa tanishtirishni boshladik. Mana quloqlardan boshlab qo'yaylik jonivorlar. Quloqlari. Quloqlari ham butun. Ozgina teshikchasi bor. Bitta teshigi bor. Hammasi bir xil o'ynagan. Shunaqa, ha? Mana. Yosh qanaqa Abdumalik? Yosh 6 oylik, 7 oylik ular. Sutga to'ygan variantdan deng? Sutga to'ygan. Ajjon vallaha qarang, jilolanadi-yu. Bo'ylarini o'lchaymiz. Taroziga tortamiz. Taroziga tortamiz, bo'ylarini o'lchab beramiz. 7-5 dastavkasi garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Ajoyib. Bunaqasi bo'lmagan mana. Bir dona olsangiz ham vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Toshkentdagi 5tamidi? 5tadan. 5tadan yuqorisiga dastavkasi bor mana. Qo'chqorlar hammasi qomat kelishgan. Sifatlari a'lo daraja. Yuzlarini qarang, yuzlari ham tiniq ekan. O'lchangiz qani? O'shaman. Ha, shu birinchi turganlardan o'shangiz. Mana. Zo'r. Yana bittasini o'lchab yuboring. Hammasi bo'ychan qo'chqorlar ekanda. Dengizni ham. Tilagan bo'ladi aka. Taroziga ham beraveramiz. Beraveramiz. Taroziga ham berilaveradi ekan. Mana 73 qo'yam. Yo'q yo'q. Endi tortib ko'ramiz. Qani, tarozini to'g'rilanglarchi. Yemlamalar bo'lganmi yo'qmi? Abdumal. Albenchga xolos aka. Alben. Yemlashlar olinadi. Xudo xolosi yo'tallar yo'q, ha? Yo'q yo'q. Yo'tallar yo'q. Mana hozir tarozlar sozlayapti. Hozir sozlab olsa kim tortadi? Ozodbekmi? Ozodbek, hurmatlar yana. Bugun Ozodbek ekanda ijodda. 58 mana. Qani? 58 kila mana. Taraga qo'yib qo'ying endi. Bo'ldi. Buni soya qilib turing, Abdumalik. Soya qilib. Sal oldiroq yurib oling. 42. Zo'r. Qo'ya. Yana ushlang chiptasini. O'zi aksariyati xil shekillik, ha, bir xil, ha. Munchoqda terilib turibdi. Endi baribir uzoq yo'lga yursa charchog'i bo'ladi. 1-2 razinsa bo'lishi mumkin mana. 41-42 aylanyapti. 41.5-42 aylanyapti, 41. Pullarini ayting endi, Abdumalik, chiroyli qilib. 2 milliondan beraman. Elga yoqadigan qilib, 2 milliondan. Hammasini bir joyga qo'ying. Soni 100ta buni. Bu yerda 100ta. Obshe 150ta. Aha. 100tasi tayyor. 50tasi tayyorlanyapti. 50tasi tayyorlanyapti. Aha. 150ta jami, bu yerda 100 bosh. 2 milliondan narx aytilyapti. Optimga? Optimga. Endi kami bormi yo'qmi? Kami bor, kelib ko'ramiz. Soniga qarab. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha arzon. Ko'p bo'lsa bo'ldi. Kamayib ketaveradi. Endi yakka-yakka olsa qancha bo'ladi? Yakka-yakka olsa 100 ming zaynisa qiladi. Oldiga, pastga qilib. Hop, qarang, Abdumalik, hammasi bir xilga o'xshab turibdi-da. Shuni yakka olganga ham 2 milliondan qilsa bo'lmaydimi? Kelishamiz aka endi. Voy, shol kulmayapti bo'lmaydi endi. Bog'lari ham bor. Ichida kattalari ham bor. Ichida kichkinasi ham bor, mana bundagi kichkinasi ham bor. Endi aytganingizni taroziga qo'yib beraverasiz hammasini. Taroziga qo'yib beraveraman. Ha. Mana shu taroziga desa, taroziga qo'yib videoni sizga addenli Telegramdan tashab beraveradi. Mana bo'ylarni o'lchab, taroziga qo'yib, hammasini olib borib beraveradi.
Neçə saat gedib aradı? Həgərgə. Taşkəllərə. Taşkəllərə evdən dönəndən kən hazır mənə 1.5 saat 2 saat gedib aradı. Bittə adam olsa oşanikini öz dəstəb qoyub çıxıb gedərdi. Keyingi adamı kutuş şərt emas. Yox. Ana acoyib. Bittə siz olsayız şu 1 5 də sizdikini abdenli maşinaya artıb yönətdirərdi. Keyingi adam olsun, köproq olsun, toplab oturuşu yox. Yox, trazi. Lekin sifat ekan ana. Qo'ylar. Yaqindan ko'rsatib qo'yaylik. Hammasi meni bog' deb turibdi-ku, ha, jonivorlar. 88 lik kodi bilan 686 686 4548 4548. Ekraningizda ham bo'ladi. Ikkita nomer qo'yib qo'yamiz. Bittasini aytdik, ana ikkinchisini ham aytib yuboring. 88 lik kodi bilan 574 6262 262 Telegram qaysinda? Ikkovda ham bor. Ikkalasida Telegram, WhatsApp bor. Bo'ldi. Keyingi partiyasini chiqaraylik. Ana, sarig'idan so'raganlarga sarig'idan. Oy jonivar, yorvar eshin u, ha? Yorvar eshin. Ajoyib. Soni nechta bu yerda? Sonaga bu 16 ta o'xshi. 16 bosh. Ana. Yoshi? Yoshi 6 oylik, 6 oylik, 7 oylik. Yedi eshdi, xudo xolasa. Sinovdan o'tdi, ha? Sinovdan o'tdi, bir hafta garantiyasi bor. Ha, jonivorlarni qarang. Sarig'idan so'raganlar, to'singlar, to'singlar. Hop. Bularni ham tortib ko'ramizmi yo? Tortib ko'ramiz. O'rta hisobda shunaqa ham bo'ladi. Tortib ko'raveramiz. Qani ushlanchi bo'lmasa tortib ko'raylikchi. Ming marta maqtagandan bir marta ko'rgan ma'qul dedi. Ushlanglar. Ozodbek. Ko'rinmayapti hozir. 38 37 aylanyapti mana. 38 37 aylanyapti. Mana shu ko'tarib kelayotganingizda Robinson Crusoe'n ko'rganda nima deb o'rardi, Ozodbek bilasizmi? Robinson Crusoe'n ham kemani suvga tushiraman deb qiynalgani. Siz ham farozi sal yaqinroq olib kelsa bo'lmaydimi? Ha? Mayli. Mehnat mehnat tayyorohat desa ushlang bu yerda. Bittani quvib yuribdi bu yerda. Bo'yin o'lchaysiz qani? O'lchang. To'g'ri qo'ying, to'g'ri. 70 o'rta hisobda ana. 70 pastroq ekan, 70. Ushlab turing, metr tushlang, qo'lingizni. 73 chiqyapti, 70. Bu ne bu? Yetmiş iki, yetmiş üç bu yani. Yetmiş üç. Tortu arayın şunu. Ya yetmiş. Yetmiş. Tortu arayın şunu. Ye. Ozat Bey. Eho çıktı mı? Hani? Yo. Kurum ne yaptı? Soyağa alıştılar diyor mu? Ne çiçek yaptı? Kırık. Kırık. Koy bari. Ozgina boqsangiz bemalol, ha? Maza qilib foydaga olib keladigan qo'zi qo'chqorlar ekan. Quloqlarida mana shunday ozgina eri bor. Xudo xolasa qurbonlikka bemalol olib maza qilib boqaman deganlar tavsiya qilamiz. O'zi bir kishi olib boqadigan ekanda. Ha, bir pechka ekan. Bularni ajratgan odam anov bo'lmaydi. Baraka mana shu ichida-da. Qaysidir bittasini ichida. Shu bittasini ichida shunday ketadi. Pulini aytingchi, kelishtirib. Bu ayga buni 6 milliard desa buni ham 2 mingdan beraman. 16 tasini. Sarig'ini qimmat aytasizmikan deb ichimda o'ylab turdim. Yo'q, sariq qora bir xil. 2 milliondan bo'lsa sarig'iga ham qorasiga ham bir xil. Bir xil. Malades. Chetiga qo'yilmanda. Endi qarang, ikkala partiyani bitta olsa bonus qilib berasiz. Qancha? Ikkita qo'zg'os beraman. Sarig'idan bitta, qorasidan bitta. Qorasidan bitta, sarig'idan bitta. Ana, ikkala partiyani kim olsa xolasa sarig'ini bir partiya olsa sarig'idan. Mana shu bitta partiya olsa bitta ketaveradi ichida. Bo'lmaydimi? Kelishiladi ekan. Mana. Shuni aniq qilib aytinglar. Dastavka bonus beraman. Dastavka o'zi shunaqa bonusku. Ammo hammasini olsa 100
70 de böyle yatıyorsun da? Ya, 170 de iki de koç var. Kadar ki? İki de koç var kadar ki. Hop şunda... Kaç kaç yaş ne yapabilir yani? 80 de. 80 de o gönge bir de koç var koç verir. 80 de o gönge bir de koç verir. Şunu misal 40 de 50 de kısak vermeydin mi? 50 de o gönge bir de koç verir. 50 de. Ana 3 de geç kaç, 4 de bol olsun. Ha? 4 de. Bu benim. Gelişi dikence yok var. Lekin. Tergisi yok bu. Tergisi yok. Tüge kalmaydı ana. Koçlar fakat. Mezakı bakı dikene kendi. Yedi iştileri zor. Kini parti yazsa ne kadar? Kini parti. Kini arabalar var. Kulu yengiller de. Kulu yengiller de. Valla. Hani?